Assalomu alaykum, hurmatli 31-mart. Xudo xohlasa bugun juma. Bugun yangi post joylovdik. Kommentariyani o'qidik. Xudo xohlasa inshaalloh kommentariy ko'p odamdan savollar kelibdi. Narxini tushiring, suvoyib qilish kerak emas. Yaxshi oddiy xalq mazza qilsin, skuter minsin deganlar uchun Adushi skuter mana Lus yangi keldi 2023, haqiqatan 2023 model mana. Vashi sifatlar o'ta ideal. Ha, nomer qo'ymadik yangi skuterimizga dedi. Ko'rsam, vashi chiroyli ishlangan, oldimu. Bamperlari ham vashi to'xegan, to'g'risi kompleksda zaryadning bakovoylari bor. Endi buni tezligiga bitta ahamiyat beringlar. Tezligi nimadir ekan, parkovka rejimi bor mana. Kilometrlar yozadi, tezligini qaranglar. Xalq maza qismi shu joyda. Mazami? Endi qaranglar. Hurmatli xalq, mana old fanalardan ko'rish. Bu skuter nech pulga arziydi? Nech pulga arziydi bu skuter? Ammo ko'rinishlari ideal, juda yangi fasondan. Ammo ancha chiroyli, menga yoqdi. Endi buni narxiga kelsak, xalqlarimiz O'zbekiston xalqi prosta mazza qilsin, $430 shuni 3 xil varianti bor. $430 bu varianti eng qimmati. Bundan oldingi videoga qo'ygan skuterlarimiz $420, keyin $400 variantlari bor, lekin bu skuterimiz bir zaryad bilan 40 kilometrdan 80 kilometrgacha yuradi. Hurmatli mijozlar, bemalol ilozi borsa zakaz qilmoqchi bo'lsalaring, pastda nomerimizni telefon qilmasdan shunday Telegramga to'g'rima-to'g'ri chiqinglar, imkon bo'lsa. Hurmatli obunachilar va tomosha qilayotgan odamlar, ilozi bo'lsa to'g'rima-to'g'ri Telegramdan yozinglar. Narxidan o'tib bera olmaymiz. Narx chiroyli narx. Keyin metta bunaqa narx, metta bunaqa narx demanglar. Bunaqa narxdan hech qatta yo'q inshaalloh. O'zimiz chiroyli narxlarda qilyapmiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin, dizayn vashi prosta bomba. Motorlari ham 500li. Mana tayi bor, xudo xohlasa hammaga yetadi. Birinchi 10 ta mijozga surprizim bor. O'zim shu YouTube'da boshlaganimdan beri o'sha birinchi 10 ta mijozga o'zim patarka qiladigan narsalarim bor. Uni nimaligini aytmayman, ammo patarka qiladigan narsalarim bor. Shoshilamiz.